Oshirma xamiringiz o'xshamayaptimi? Unda albatta shu retseptdan tayyorlab ko'ring. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Oshirma xamirini o'xshash uchun ikkita eng muhim sirni aytaman. Bulochkan xamir yanada yumshoq bo'lishi uchun apparat tayyorlab olamiz. Apparatimiz yaxshilab oshgach, qolgan mahsulotlarimizni solib, qo'lga yopishadigan xamir qoramiz. Xamir qorish jarayonida filtr sariyolaridan solib, birinchi sir bu unga qabartma tuzi solamiz. Qabartma tuzi oshirma xamirini cho'kib qolmasligi uchun solinadi. Ikkinchi sirli mahsulot bu uksus. Uksus qabartma tuzini yaxshi ishlashda va xamirimiz yanada mayin bo'lishida yordam beradi. Oshgan xamirimizni teng bo'laklarga bo'lib, o'zimiz xohlagan shaklda tugib chiqamiz. Bulochkaga o'zingiz xohlagan nachinkadan foydalansangiz bo'ladi. Endi bulochka ustiga shtrezer tayyorlab olamiz. Sal yog', shakar, un solib, tuxum surilgan bulochka ustiga sepib chiqamiz. Bulochkani birinchi balandroq, so'ng olovni pasaytirib, tillarang bo'lguncha pishirib olamiz. Endi bulochkalaringiz yanada yumshoq va mayin chiqishiga ishonaman. Albatta shu retseptdan tayyorlab ko'ring. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Yoqimli ishtaha.